Assalomu alaykum, bizni qadrli tomoshabinlar. Ukajonlar, menga har xil turdagi original motobloklarni ko'rsatganlar uchun endi bu motobloklar qisqacha ma'lumotlarni berib o'taman. Yoqilg'i tur benzin, benzin baklar 5 litr bo'lib ishlangan. Заводной o't oladi, yarimta tortqida o't oladi. Filtrlar масляный filtrlardan ishlangan. Reduktor katta, baquvvat bo'lib ishlangan bo'lib, hamda bu motoblok yo'llar uzun bo'lib ishlangan. Oldi ikkita, orqaga bitta skor bilan jihozlangan. Безопасный knopkalar bor. Hamda bu motoblok ballonlarga e'tibor bersak, ballonlar 410 bo'lib ballonlardan ishlangan. Bu motoblok komplektlarga e'tibor bersak, bu motoblok frezalar, komplektlar, frezalar to'rt qatordan bo'lgan, sakkiz qator frezalar bor, dokumentlar, ключ lar bo'lib jihozlangan. Endilikda bu motoblok qisqacha ma'lumotni bersam, yoqilg'i tur benzin. Benzin baklar 5 litr bo'ladi. Bu motoblok ham заводной da o't oladi. Endi bu motoblok moy datchiklar bilan jihozlangan bo'ladi. Bu motoblokimiz endi reduktor katta, baquvvat bo'lib ishlangan. Reduktor kuchli ham yo'llar uzun bo'lib, o'zingizga yo'lda ketayotganingizda ham bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu motoblokimiz ham oldiga ikkita, orqaga bittadan skorlar bilan jihozlangan. Bu motoblokimiz ballonlarga e'tibor bersak, bu ballonlarimiz 410 bo'lib, bu ballonlarimiz патинали bo'lib ishlangan. Патинали nima o'zi, ukajonim, deganlar uchun, патина lar joydan bemalol qo'zg'atishingiz uchun hamda yo'lda ketayotganingizda bemalol aylantirishingiz mumkin. Bu motoblokimiz ham komplektlarga e'tibor bersak, komplektlarga ключ lar, dokumentlar hamda to'rt qatordan sakkiz qator bo'lgan frezalar bo'ladi. Bu Eko kompaniyasidan bo'lib ishlangan bu motoblogimiz frezalar bo'linadigan bo'lib ishlangan. Endilikda bu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bu videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsalar, kommentariyaga "omad" deb yozib keting hamda obuna bo'lib qo'ying. Aytgancha layk ham bosib qo'ying, akalar. Agar shu shartlarni bajarsalar, kelganlaringda shu narxlardan ozmoz chegirma qilib beramiz, akalar. Pastdagi nomerlarga telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin. Bitta bu turdagi emas, boshqa turdagi motobloklarimiz ham bor. Sonlari cheklanmagan holatda. Гусеница 7 ot kuchli motoblok har xil turdagi hamda 15, 17 ot kuchli motobloklarimiz ham, mini kultivatsiya apparatlarimiz ham yetib kelgan. Bu turdagi motobloklar xohlaganingizda xarid qilasiz hamda ichkarida omadli barvaramizni barvaramizni aylantirasizlar hamda sizlarga tushgan sovg'a mutlaqo bepulga berib yuboriladi. Ishlatib tushuntirib beramiz, akalar. Tepa aytilgan shartlarni bajarsalaring, aytilganda kelganlaringda shartlardan ozmoz tushirib beramiz. Bu videoga layk, kommentariyaga "omad" deb yozib ketinglar hamda obuna tugmasini ezib qo'yapsiz. Bundan keyingi videolarni o'tkazib olmaslik uchun obuna bo'lib qo'ying, akalar. Ayt, eslaringdan chiqmasin. Bundan keyingi videomiz qiziqarli hamda sizlarga yoqadigan video olib chiqamiz, akalar. Hayajonlaringiz sog' bo'lsin, omon bo'linglar. Pastdagi nomerlarga telefon qilib bemalol bog'lanishingiz mumkin.